Kayra kabın bugün ağ, dostlar yendi cüşayağ. Ay sardar yanın toya bugün ağ, ey oğalar. Ay yendi bugün kelin ağ, toyra kabı taşayıp. Üçüncü bor o'tkazilayotgan xalqaro baxshichilik festivalining har bir kuni rang-barang dasturlarga va esda qolarli voqealarga boy turlicha tashkil etilmoqda. Bayramona bezatilgan sahnalarda betakror qo'shiqlar Sirdaryoga kelgan mehmonlar ko'z o'ngida yorqin ranglarda namoyon. Bayramona bezatilgan xiyobonlar, ko'cha va maydonlarda qadimda shakllanib, asrlar davomida sayqal topgan xalqimizga xos qadriyat urf odatlarimizdan, xalq baxshilarining jo'shqin ijrolaridan zavqlanib tinglayotgan tomoshabinlarni ko'rib quvonmay iloji yo'q. Chunki muhitning o'zi sizga quvonch ulashadi. Milliy liboslardagi san'atkorlar, ularga qo'shilib o'ynayotgan oddiy odamlarni kuzata turib, yuqori kayfiyat olasiz. Here in Uzbekistan. Festival juda chiroyli tashkil qilingan. Bu yerda turli xalqlarning madaniyatini tomosha qilar ekanmiz, milliy taomlardan tatib ko'rib, yurtingizga mehrim, hurmatim yanada oshdi. Ayniqsa baxshilarning chiqishlari, turli xalqlarning og'zaki ijodi namoyishi, gastronomik turizm maydoni va bu yerda namoyish qilingan milliy taomlar menda unutilmas taassurotlarni qoldirdi. Namangan viloyatidan, Namangan shahridan tashrif buyurganmiz. Bugun mana shu gastronomik ko'chamizda Namanganimizni o'ziga xos bo'lgan taomlarini, milliy taomlarini pishiryapmiz. Mehmonlarimiz, turistlarimizni, chet eldan kelgan mehmonlarimizga bizni mashhur bo'lgan chus oshimizni tortiq qilyapmiz. Mana 3 kundan beri 20-25 kilodan osh damlab xalqqa shu tortiq qilyapmiz kelgan mehmonlarimizga. Albatta bu festivallarimiz ko'p bo'lishini xohlaymiz biz. Bu festivallarimiz bizni vatanimizga, yurtimizga, xalqimizga juda yarashadi. Ayniqsa bu baxshichilik festivalini o'ziga xosligi bor. Sababi baxshichilik dostonlari bu qadim an'analarimizga borib taqaladi. Bu baxshichilik bizni san'atimizni boshi. Muhtaram prezidentimiz ham bekorga bu baxshichilikka alohida e'tibor qaratib, baxshichilik maktabini targ'ib qilish bo'yicha topshiriq bermadilar. Chet davlatdan kelgan mehmonlar mana shu bizni taomlarimizdan, bizni qadriyatlarimizdan, bizni mana shu milliy kiyimlarimizni tomosha qilib, biz mana shu pishirgan taomlarni tatib ko'rganimizdan aynan biz ham juda ham xursandmiz. Va qolaversa aynan bunaqa festivallar, bunaqa tadbirlar o'sha barcha viloyatdagilarni bir-bir bilan o'sha mehroq Guliston shahridagi bilimdonlar maskanida viloyat musiqali drama teatri va amfiteatr maydoni atrofida ko'rgazmalar, etnografik shaharchada o'tovlarda xalqaro baxshichilik festival ishtirokchilari, chet ellik mehmonlar va odamlarimiz har bir hududlarimizning boy osori atiqalari bilan yaqindan tanishmoqdalar. Bu yerdagi jonli muhitdan ruhlanib, bolgariyalik ijodkorlar ham o'zlarining jonli ijrolaridan kelganlarni bahramand qilishdi. Sizni mamlakatingiz juda go'zal. Biz Bolgariyadan keldik. Milliy musiqalarimizdan biri Tsinga qo'shig'ini ijro qilamiz. Чичу бите коне, напай вам паса, тути ман, тути ман, тути либе на фидан, я гагана, зупа и либе босо. Напай вам паса, надалеко гледа, тути ман, тути ман, тути либе на фидан, я гагана, зупа и либе босо. Ай, думбрам сейла тормнан, умру от масы на хормнан, еки овоз ой таят, колда сымбыл созмнан. Marche yigitlar quvonar, suyib olgan yor bilan. Yeki ovoz aytayib, qo'lda simbil soz bilan. Sirdaryoning yurtida katta to'ylar bo'lyapti. Baxshilar xursand. Har bir baxshi qo'liga do'mbira ushlagan baxshining bari Sirdaryo yurtida yig'ilgan. Mana chet davlatlardan mehmonlar kelyapti, baxshilar kelyapti, ularni eshitib ko'ryapmiz. Joyi kelsa birov-birovlarimiz bilan fikr almashib, o'shalardan olyapmiz biz. Kamiga ular olayapti bizdan. Bu baxshichilikni mana yurtboshimiz bizga baxshichilikni juda ochib berdi yo'llarni. Baxshilar xursand. Mana baxshichilikdan baxshilar maktabi qurildi, baxshichilik markazlari qurildi. Qolaversa har bir musiqa maktablaridan baxshichilik sinflari
açıldı. Baxshilar xursand, baxshilarga e'tibor kuchli bo'lyapti. Yurtboshimiz mana bizlarga shuncha sharoit yaratib beryapti, endi baxshilar jo'yishi berish kerak, do'mbira torini yeyishi berish kerak. Festival doirasida o'tkazilayotgan milliy taomlar namoyishida mehmonlar ko'proq bo'ldi. Bir-biridan shirin taomlarimizni ko'z-ko'z qilayotgan oshpazlarimizning gastronomik pavilyonlarda har bir hududning eng sara va o'ziga xos usulda tayyorlanadigan ovqatlari ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Milliy ulan laparlar, baxshilarning qo'shiqlari Janubiy Koreya ansambliga ham ilhom bag'ishladi. Xorazmliklarning sevimli taomlari tuxum barakni aytmaysizmi? Barcha-barchasi eng mohir oshpazlar tomonidan mahorat ila bajarilmoqda. Mana bu qo'yimizni biz Surxondaryodan olib kelib, shu yerga so'yib tayyorlaganmiz. Bu mana xisori qo'y, boshinda har xil giyohlardan yegan qo'ylar. Mana buni biz qo'yni so'ygandan keyin, go'sht sovigandan keyin, buni qalin joylarni maxsus kesib, maxsus o'zini shpiripravalari bor, shular bilan yaxshilab marinovat qilamiz da, kemini archalar bor, bu ham boysunda tog'ining archalari. Kem mana limonni suvini siqib, tandirimizni yoqib qo'yamiz, cho'g'di. Tandirimizni alangasi o'chgandan keyin, 10 minut, 15 minut ichida sal olov hovur pasagandan keyin tandirimizni maxsus o'zini simlari bor. Mana bu yerdan kirgizib olib, mana tushib ketmasligi uchun bog'laymiz. Bog'lab keyin tandirimizga osamiz. Kattaroq qo'y bo'lsa 1,5 soat, kichkinaroq qo'ysa 1 soat 20 minutda tandirimiz tayyor bo'ladi. Pishgandan keyin men qozonni ko'tarib olaman. Qozon bilan mahkamlab atrofini loy suv qilib kutamiz. Turistlar kelib tanishyapti. Qozog'iston delegatsiyasi keldi kecha. Koreyadan keldi, Xitoyliklar keldi, ko'rib shu bizni managa taomlarimizni o'zi yeb ko'rdi. Yeb ko'rib keyin biz yana cho'poncha Surxondaryo usulida cho'poncha tayyorlayapmiz. Cho'poncha go'shtni ham shu maydalab to'g'rab, uni ham ko'p narsa marinovat qilinmaydi unga. Unga faqat limon bilan gazi suvga marinovat qilib 1 soat qilib qo'yamiz, keyin moyni past olovda uni bir tashlab ichi pishguncha kutamiz, dimlab. Pishgandan keyin uni olovni sal baland qilamiz, sariq rangga, limon rangiga kirguncha uni qovuramiz. Hamyurtlarimizni bizni taomlarga bo'lgan qiziqishlari, mana shu karvin san'atiga, umuman o'sha dasturxon bezash san'atigacha bo'lgan qiziqishlari bizni juda ham xursand qilyapti. Albatta, bularda o'sha aynan ko'cha taomlari, o'sha bizni milliy eski taomlarimizni hattoki bilmaydigan bir hamyurtlarimiz ham bor ekanda, ular qiziqishi bir alohida retseptlarini yozib olishga qiziqish bildirishyapti. O'zimizning milliy bir rishton palovini chiroyli qilib, mana fuqarolarimizga, o'sha hamyurtlarimizga bir taqdim qildik, ko'rsatdik. Undan keyin vachu taomlarimizni, ko'cha taomlarimizni milliy taomlarga boy biz. Bu yerga kelgan har bir mehmon taomdan tatib ko'rishi barobarda, uni tayyorlash usulidan ham bahramand bo'ladi. Milliy qo'shiqlarimizdan bahramand bo'lgan chet ellik mehmonlar jo'shqin musiqa sadolari ostida o'yin kulguli jarayonlarda o'zlari ham ishtirok etishdi. Milliy libosdagi san'atkorlar, ularga qo'shilib o'ynayotgan oddiy odamlar, ayniqsa chet ellik mehmonlarning zavq olishini kuzata turib, yuqori haroratni his qilasiz. Lagulawa ya Tuhan dari Jakarta, saya menyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur menghibur hati nan duka. Yurtimizda ayni pishiqchilik, to'kinchilik pallasi. Bobo dehqonlarimiz dalalarda yetishtirilgan sarxil meva sabzavotlarimiz dunyoga mashhur. E'tiborli tomoni festival orqali gastronomik turizm maydonchasida aholi uchun Sirdaryo bozorlarining fayzli rastalari tashkil etilib, shu bilan birga mehmonlar O'zbekiston zaminining nozu ne'matlari bilan ham yaqindan tanishmoqdalar. Qashqadaryoning ko'k dalasida yetishtirilgan qovun tarvuzlari, Surxondaryoning sarxil meva sabzavotlari, Farg'onaning poliz mahsulotlari yarmarkaga o'zgacha fayz kiritgan. Yarmarkalar tashkil qilganmiz. Xalqning ehtiyojiga
narxlarni arzonlashtirib, xalqqa 67 xil turdagi mahsulotlarni olib kelib qo'yganmiz. Qo'l, quruq meva, sabzavotchilik, anorchilik, sut, qatiq mahsulotlarini olib kelib tashkillashtirganmiz. 54 ta davlatdan sayyohlar kelib, ko'rib, mahsulotlarimizni xarid qilib turibdi. Masalan, yog'i olinmagan zarmitan qatiq mahsulotlari haqida eshitganlar bor-u, uni yaqindan ko'rib, tatib ko'rganlar oramizda kam topilsa kerak. Festival bahonasida navoiyliklarning sut mahsulotlaridan qimiz, ayron va boshqa tansiq taomlardan mehmonlar tatib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lmoqdalar. Bu qatiqimizning xususiyatlari juda zo'r, yaxshi. Mana buni yotqizib nima qilganda chappa qilsa ham mana zo'r turadi. Sog'lik uchun juda foydali. Mana shu festivalga qatnashganimizdan xursandmiz. Turistlar, sayyohlar nima qilib olibdi? 10 ta 20 iste'mol qilib zo'r ekan deb, har kun 20 kosa, 30 kosa alohida. Zarmitanimiz qattiqlari bilan mashhur. Jizzaxning mashhur tandir somsalari, tandir kaboblari, turli hududlarda ko'p asrlardan buyon yashab kelayotgan boshqa millat vakillarining milliy taomlari, Buxoroning maxsus mis qozonlarda pishiradigan palovxon to'rasi-yu, Qoraqalpoq oshpazlaridan milliy brend ovqatlar, Samarqand qozon kabobi va sho'rvosi. Xullas, barcha-barchasi o'zbekona mehmondo'stlikni tarannum etdi. O'z navbatida Sirdaryoga kelgan xorijiy va mahalliy mehmonlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. 2 kun Samarqandcha osh qilib berdik. Bugun nasib bo'lsa yarim soatda ichida mana qaynama sho'rvamiz, keyin qozon kabobimiz tayyor bo'ladi. Samarqand ruhi zamin deb aytishadi. Haqiqatan Samarqand taomlari butun dunyoga mashhur. Samarqand oshi bilan mashhur, nonlar bilan mashhur. Mana Samarqandcha nonlarni keltirganmiz 60-62 turda. Xulosa o'rinda aytish kerakki, festivalning har bir kuni fayzli o'tdi va xalq sayillariga ulanib, xalq baxshilarining ochiq havodagi jo'shqin ijrolari, shoh-shodon kuy va raqslar, rang-barang milliy ko'rgazmalar, taomlar festivallari barchaga unutilmas onlarni tuhfa etdi.